电视机前的观众朋友们，你们好！你们正在收看的是由乌鲁木齐广播电视台与新疆博格拉文化传播有限公司联合制作的大型电视文艺节目《帕里迪欧丝绸之路之声》栏目，我是主持人李嘉德。Salam ekran oldidagi er millat ko'rman do'stlar. Kang to'ri ahli, shundaqla naq maydondagi yetakchi ustozlar. Ko'rayotganinglar Urumchi radio televiziya stansiyasi bilan Şinjan Bug'ra madaniyat taqtish sherikti birlashib uyushtirgan Şinjan Pavideo sodichaklik sherikti tajdarliqdagi cho'ng tipdagi televiziya universal san'at programmasi 5-qarar Pavideo Ipak Yo'li sadasi programmasi. Men riyosatchi Nijat Vali Yaqub. 看你最后的选择吧。我选择艾希古丽老师。好，祝贺。 Ovozingizdan kangri samoda larzon ushqan tuyg'uni his qilsak, simoyingizdan gulbog' ichida salkin qanot qiqiyotgan oppoq kepinakni ko'rgandek bo'ldik. Mana bu tuyg'ular jug'urlib, suyumlik siyaqtiki sizdan iftixorlandik. Ustozingiz Ayshugul muallimning yetaklishida sahnimizda sizni oxirgi bosqichlarigacha ko'rishni xohlaymiz. Keskin tanlashlardan keyin ustozlar o'z guruhisiga bir-biridan qobil mahirlarni tanlab oldi. Endi bu sonimizda kimlar qaysi ustozning guruhisiga tanlanib kiralaydi? Yana qaysi mahirlarning qanday go'zal kuylariga jo'r bo'lamiz? Diqqatinglar, Pavideo Ipak Yo'li sadasi programmasida bo'lsin. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Nima bu? Pavideo. Nima endi qanday maqsad bo'lib ketdimi? Men ko'ki bo'lsa, jigan yaxshiroq uyqu sifatini yaxshilaydi ekan. Menanglik ham bu. Qizli bo'lsa, toksin haydab, uchay ravalashtirdi. Rahmat. Namuna olgan rahmat. Tabiiylik va sofliqni asos qilib ishlangan kozor mahsulotlari har millat iste'molchilar tomonidan tabiatdan kelgan sovg'a deb ta'riflangan Şinjan Pavideo sodichaklik shirkati mahirlarga omad tilaydi. Ekrandagi aziz ko'rmanlar, tabiiylik va sofliqni asos qilib ishlangan kozor mahsulotlari har millat iste'molchilar tomonidan tabiatdan kelgan sovg'a deb ta'riflangan Şinjan Pavideo sodichaklik shirkati programmamizning tojdorligini oldi. Bu programmamizni rayonimiz yangi taratquv sohasida ushqandak taraqqiy qilayotgan mazmuni sarxil, e'lonsiz, suzuk filmlar mujassamlangan izdash aptitali alohida talab qilgan. Rayonimiz tavasida tabiiy ichimlik ishlab chiqarish sohasidagi g'olliq korxona Şinjan Yashin tibbiy dorigarlik cheklik shirkati programmamiz bilan strategik hamkorlashdi. Bu programmamizni Beijing Toshqin xalqaro pay kontrol guruhi, Toshqin yurishlik sog'lomlik mahsulotlari va Tartuq yurishlik kolalari alohida qo'lladi. Bu programmamizga Sertan Algat Shpassi qatorliq patentlik oliy mahsulotlar bilan olqishga erishgan Şinjan Yengnur Biopantexnika cheklik shirkati yaqindan yordam bergan. 林中淼。大家好，我叫艾热提阿里夫，来自叶城县。Salom, men G'ayrat G'olib. Hozir xizmat o'rnim bo'lsa, bizniki Xotan Qarqashda bir klubda ishlayapman. Meniki shu musiqaga bo'lgan, naqshiga bo'lgan ishtiyoqim kichikimdan tortib o'ydikilarniki meni qiziqtirishi bilan boshlangan. Hamda bizniki har qaysi kasbda bo'lsin, har qaysi naqshi kasbda bo'lsin, shu naqshi ishtiyoqi bor qanday do'stlarimizniki o'zining mush kasbda san'at maktabida o'qish qildi, lekin bu orzuga yetolmadim. Men o'zim yoqtirgan kasbda o'qiganmadim, lekin mayli qandaqlik bo'lsin, o'zimniki shu naqshiga bo'lgan ishtiyoqim hozirgacha o'tdek lovuldab yenyotdi. Bu qitimliq Ipak Yo'li sadasi qatnashishdagi sababim shu o'zim hurmatlaydigan ustozlarniki e'tirof qilishiga hamda barliq do'stlarimning shu tomoshabinlarning menga bo'lgan intilishini anglash hamda buningki san'at hayotimning tixim yaxshi bo'lishini umid qilaman. Rahmat.
Bizning birinchi darajalik mukofotga erishgan mahirimizni Xinjiang Pay Video Savdo Cheklik sherikti 120 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tortiqlaydi. İkinci darajalik mukofotga erishgan mahirni Xinjiang Belikyar elektron fan texnika sherikti izlash aptitali 100 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tortiqlaydi. Üçüncü darajalik mukofotga erishgan mahirimiz bo'lsa Xinjiang Yashing tibbiy dorigarlik cheklik sherikti 80 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tortiqlaydi. Dördüncü darajalik mukofotga erishgan mahirimizni Beijing Tashqin xalqaro pay kontrol guruhi 60 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tortiqlaydi. Albatta 5-chi bo'lgan mahirimizga mukofot buyurimiz bor. U bo'lsa 5-chi darajalik mukofotga erishgan mahirimizni Xinjiang Yingnur biofan texnika cheklik sherikti 10 ming yuan qiymatidagi oltin mikrofon bilan tortiqlaydi. Bizning bu mukofot buyumlarimizga erishmo hargiz oson emas. Shunlashqa mahirlarimizdan mana shu katta imtiyozlarimizga erish uchun davomli tirishchilik ko'rsatishini, o'zining eng yaxshi holatini bu sahnada namoyon qilishini chin ko'nglimizdan umid qilamiz.来不及思考，就开始奔跑，总觉得外面世界有多美好，用几滴眼泪才换来骄傲。我要的光荣，哪怕只有1秒。角落太接近了，城市太喧闹，这世界很忙，其实我都知道。离开了地面，就随风飘摇。决定要走遍天涯，心比天高。我就像那一只林中的小鸟，努力争夺，冲向蓝天怀抱。勇敢地张开双腿，闭上了双眼，远方离我只有1步之遥。我就像那一只林中的小鸟，却说望越孤独，有谁知道？那带血的羽毛，不向命运乞讨，铁道只能让我越飞越高。来不及祈祷，就开始奔跑，总觉得外面世界有多美好。用几滴眼泪才换来骄傲，我要的光荣，哪怕只有1秒。有都太接近了，城市太喧闹，这世界很忙，其实我都知道。离开了地面，就随风飘摇，决定要走遍天涯，心比天高。我就像那一只林中的小鸟，努力争夺，冲向蓝天怀抱。勇敢地张开双臂，闭上了双眼，远方离我只有1步之遥。我就像那一只林中的小鸟，却说望越孤独，有谁知晓？那带血的羽毛，不向命运乞讨，铁道只能让我越飞越高。那一只林中的小鸟，努力争夺，冲上蓝天怀抱。勇敢地张开双臂，闭上了双眼，远方离我只有1步之遥。我就像那一只林中的小鸟，却说望越孤独，有谁知道？那带血的羽毛，不向命运乞讨，铁道只能让我越飞越高，铁道只能让我越飞越高。这一只林中鸟，这一只林中鸟。İpek Osadası programmasını nereden gördün? Televizordan Telefonu kögül bulmam. oldu. Depegine kırgız olay. İzdeş dep kirgizadish.
rayonimiz yangi taratqu sohasida ushqandek taraqqiy qilayotgan, mazmuni sarxil, e'lonsiz, süzük filmlar mujassamlangan izdash aptitali mayirlarga omad tilaydi. 这首歌唱得好，他这个声音跟他的动作非常协调，感染力很强。他在舞台上，一个是歌唱风格上，他放开了；另外一个呢，他对这个旋律非常欢快的这个歌曲呢，有理解了啊，并且他的这个面部表情，手脚的动作。拿话筒的姿势，他的那感情都好像都结合到一个点子上了。歌嘛，应该是这样唱才行。Salam ustozlar, ekran oldidagi barliq qarindoshlar. Mening ismim G'ayrat G'olib. Men Qog'iliqdan keldim. Amdan bo'ldi bu ish. Unda o'g'andikin biz intayin xo'shalliq bilan mushu 4 muallimning tang aylang'ini bizning bak yaxshi cho'ng natijamiz deb seni tabriklamoqchi. Muborak bo'lsin. Bunday aytganda o'zingmiz zoti bir jon jahling bilan jiningni tikib qo'yib aytding biz. Talab qilganimiz shu. Sen aytmoqchi bo'lgan mushu naqshga mas'ul bo'l, uni ichiga kir. Jon jahling bilan mushuni to'g'ri ijro qilishga tirishqin. Hammani unutilib boqqan mushu naqsh jarayonida desak, bizning o'quvchilarimiz ba'zi narsani unutlanmay, uyini, boshqa nurg'un narsalarni, o'qishni, muallimlarni, qo'ydigan nomerni aylanmasligini jiq o'ylab olib, bunda kayfiyatga kirmayotdi-chi. Mushu o'quvchimizdan ulgu elishinglarni umid qilamiz. Buni naqshimi o'sha o'xshash naqsha sizlarnikidek. Biroq ma bola hamma narsani unutilib, mushu naqsh uchun ish harakat qildi mush sahnada 5 minut. Shunga boshqa o'quvchilarimizdanmi o'zi ijro qilayotgan naqshiga hayotini 5 minut hayotini butun beg'ishlash ro'yi bo'lishini umid qilamiz. Ketdili ma'lum biz uchun o'rindiq aylantirgani yomon katta ish bo'ldi. Mushundaq uslubdagi naqshlarni yaxshi ko'raman. Men san'atni yaxshi ko'rishda, san'at kasbiga kirishda, san'at bilan shug'ullanishda hech bir uslub, hech bir shakllarni chetga qoqib boqqan, yoqtirdim, men hammani yaxshi ko'raman. Haqman bo'lvaqti emasman. Haqman bo'lvaqti emasman. Biz 2019-yili men muzika yetakchi nazoratchi bo'lib, rayonimizda tunji navbatlik simfonik orkestr bilan shu istirada zamonaviy elektron chalg'ular birlashgan bir yangi yil kechisini qildik-da. Osh kechilikda men bir naqshchini ko'rib shunchalik qoyil bo'lib, kechda so'rinda yongandan keyin bak yaxshi aytding desam, bola ko'z yosh chiqib qoldi. Keyin bilsam, Jungo Xavshinning sahnasiga chiqib yaxshi natijalar bilan qaytgan ekan, mushkul uslub naqsh aytdi, karomat aytdi. Ichiga kirib. Men bugun mushu enimda shu ruhni his qildim. Shundaq tuyg'uni his qilib turib o'rildim. Mayli birinchi bo'lib o'rlay, mayli tang o'rlay, ikkinchi o'rlay, bu muhim masala emas. Mening guruhimga kelishni qizg'in taklif etaman, qarshi olaman. Mana yana ishtilmish bo'lsin. Bizniki har bir bosqichda o'zimizning xoslik aloyidlik bilan eng yaxshi bo'lgan talant mahoratimizni ifodalashda men eng yaxshi yordamchi. Bu yaxshi bo'ldi. Endi Mavlon G'ayrat oxir keldim ukam, muborak bo'lsin. Ya oxir ko'rishdik. Biz azroq sirtdan tunishimiz, ham tunji yuz turan ko'rishimiz bugun qo'daymi, ha? Shundami? Ha. Ani keyindan bu idimiz yuz turani bugun ko'rishdan yuz turmani ko'rishgan emasman. Biz navbatda kundudar turani ko'rish qilib aka, 5 turani. 5 turani ko'rishgan. Bu inimiz bilan alqavishinlar bor. Ondan bu inimizmi aka men keldim dedim. Keldimde hal deb qo'ydim, unda artıq paranglashmadik. Shundaq-ku? Mana bugun yanzang bilan chiqdim ukam sen turani. Shunda o'g'anda qolgan ustozlarni o'rlibdi. Yaxshi taraflarni muayyanlashtirib, ancha-munchisini maqtab qildi qara. Lekin qara. Men birinchi bo'lib o'rdim-ku. Men birinchi o'rgib o'ylagandim hamda-chi. Men abdakam Bu o'xshash. o'xshash. Ma amsa gapimiz gapmisha keljuma. Sen yaqirab turib. Gaplar kiramsa kamansa.
Hozir javob bas bo'lmaydi. Alsam alamı akam. Onu seni chiqadigan vaqtim bor. Qanday qilaman? Hozir 3-o'rinda Ma ichki ustoz be ma'voliqqa sana bo'lgan Sifatisini bildiryapsiz. nimalarni baholarni bir davasi bor. Qani? Pek ig'irg'u. Şu akam meni pek ayacan sebepte abay xuddi siz degandek odam müştaq sahnada bo'lib müştaq surba bir sahnada musobaqa sahnesida o'zini unutib turib aytish oson emas-ku. Biz hayotimizda nurg'un tanlashlarga uchraydi ekanmiz. Bu tanlashda bizga hem muhabbatga ergishadiganға, hem qo'rqishga ergishadiganға bir xil ikki xil yo'l bor ekan-ku. Nurg'unlarimiz qo'rqitdi ekanmiz, o'zimiz qo'rqitib, xuddi Abdulla akam abay degandek, voy uyam batdi, balam batdi, voy ruxsat so'ramaydim, u bu. Shu birinchi qadamni olmay turib, bir muncha ishkilnish, bir muncha g'am, ushaq gapga shunday jiq bo'ldi ekan. Lekin muhabbatga ergashgan vaqtimizda men mush kasbni so'yman. Men mushu kasb uchun men qancha jafolarni cheksammi, qanday qiyinchiliklarga uchursam men rozi, mayli deydigan holatga kelgan vaqtda xuddi sizdek mushu sahnada o't bo'lib chaqnab chiqalaydi ekan-ku. O'zini unutgan holatda mushu portlab chiqalaydi ekan. Siz muhabbatga ergashdingiz, siz to'g'ri qildingiz ukam. Rahmat. Shunchalik yaxshi aytdingiz. Demak, mening guruhimga kelsangiz sizni qizg'in qarshi olaman ukam. Men sizdek mushtaq uslubdagi bolalarni shunda qo'llayman, ham mushu uslubni so'yman, ham mushu uslubda nurg'un asarlarni qilg'imda. Qandaroq o'zingizning ro'y kayfiyatdan shunda bir xil umdan. Kayfiyatim naytdi yaxshi bo'layotdi. Ha, bu to'xta endi biz Ayşegül muallimning taqiqibi va ana olsang taxminimda ya qarab turiver. Ben bu xalq naqshisi aytgan bilan muzikaning har sahasini huzurlamayman. Bugun men sizning shu naqshingizni huzurlandim. Men sizni xudalik Latin Amerikalik mushnaq bir yovgun naqshchilar bor. Bizda mi bor? Shularni ko'rgandek bo'ldim. Birinchidan sizda chiroyingizning bir tip bor, chiroyingizning aloyidligi va o'zingizningki butun mush naqsh aytishingizga muşulik ne bu to'sqinlik bo'layotgan barliq psixik bisimlarni yengib bo'libsiz. Sizdan men shunday bir ruhiy erkinlikni bildim. Qarang, mush sahnani xuddi o'zingiz uyingizdek shunday erkin ozoda hamma yerda shunday to'liq nim qilib foydalandingiz. Bir ortiq harakat yoki bizning ko'zimizga sig'magan azroq harakat yo'q. Hamma harakatlaringiz shunday qoidalik, shunday nima yiqishlik büyük bir safa bor. Shuningga mankasingizga ziyon tatmaysiz. Mushu ma'lumotlarni qaysi kasingizga ziyon tatmaysiz. Men kichikimdan tatib o'tpa oildagilarmi shu. Dadam o't oltin tavlaydigan o'tmi yo naqshiydigan o'tmi? Naqshiydigan. Keyin oltin tavlaydigan ishlatdik uni. Kichikimdan tatib qiziqaman. Kichikimda boshlang'ich maktablarda naqshiy tanlagan bilan usulni birinchi ochiq qo'yatdi, uslanaydi. To'liqsizlarga chiqqan vaqtida naqshida talentimni sezdim. Bolalarning oldida ishki, bolalarning oldida naqshiydigan bo'ldim, sinfda naqshiydigan bo'ldim, maktabda naqshiydigan bo'ldim. Ashta qilib men jamiyatda naqshiytish, maktabda naqshiytish oson deb o'ylab qolibdim. Bak jiq yo'llar bor ekan. Opamga rahmat aytaman, cho'ng'anamga rahmat aytaman. Hatto 2016-yilda tatib men Jungo Xush ovoz programmasida qatnashib, ishkirlarga bordim. Mushu sahnaga chiqishim endi meningki, mayli ishkirga chiqib bir sahnaga chiqday. Men hurmatlaydigan, mening ovozimni tonyalaydigan, meni yetaklaydigan ushta bir sahnaga chiqib mush ustozlarni ko'rishganligim eng chong baxtim deb his qilaman. Rahmat sizlarga. Unda bo'lsa biz vaqtni ching tutib qara. Sening ko'nglingdagi planing bo'yicha ma'lumotlar hammasini qizg'in ifoda bildirdi. Toza 10 sekund o'ylab olibla, vong qilibla da. Sening eng oxirgi qaroring? Mening eng oxirgi qarorim Ben Parizat G'ani. 20 yıllık ekran hayatımda kino filmlerdeki rollarını şu obraz bulup uğurlap geldim. Güzellikimni tabiatning tabiiy so'g'isida sug'urib keldim. Ismimga yaqin bu shabnam tomchilarini Pavidio nom bilan tabiatning so'g'isi sifatida sizga melib keldim. Gül ustidagi shabnam gül husnini julalandirgusi. Siz gül,
man Şebnem. O'zingizga hassilab husn qo'shilgan video bo'lay. İzdeş aptitaldagi filmlar ilonsiz, suzuk, yengilishsiz. Vakolatchi bo'lib taqitib kirim qila olasiz. İzdeş tarjimoni davlat o'rtaq til yoziga o'rganishdagi eng unumli detal. 400 mingdan ortiq so'zlik ombir saqlangan. Aqliy iqtidorlik. İzdeş kirgizgich, qo'laylik va ko'p iqtidorlik. Tarjima iqtidori va cho'lponlarning chiroy ifodasi qo'shilgan. Acayip, pakiz duygu. Pakiz söylegi intizarman. Tabiat bana pakiz hissiyat ata qiladi. Suv bor joyda pakizlik bor. Tabiatdan kelgan yashin mineral suyi. Taşkın demek vücudumga kuch quvvat. Taşkın derdi sağlamlıkımga medet. Coşkunluk ve işet taşkından başlangıcı. Taşkın aksıl talqanları. Sertan algı tiş pastasını bilemsiz. Sertan tiş pastası Sayram Gölü'nün əvrişki elinğan Tianshan soğuk su algısından işlengen patent hukukiga ega. Men Mevlan Memtimin. Sertan algı tiş pastasını her birinlarga tavsiye qilman. Sertan tishni chimitish uchundir. Her günü keç seher tang qo'limizda bor Sertan. Sertan soğuk su algıç pastası. Rayonimiz tavasida tabiiy ichimlik ishlab chiqarish sohasidagi g'olliq korxona Xinjiang Yashin tibbiy dorigarlik chekli shirkati mayirlarga omad tilaydi. Abletler. Mübarek olsun. Naqşınız hem avazınız ko'ngillarni mahliyo hem shod ayladi. Sizdan suyundik. Natijamiz balkim sizni suyundi. Buningdan keyingi bosqichlarda yana sizdan suyunishlik natijalarni kutamiz. Mevlan muallimni tuvanda aytilmoqchi bo'lgan naqshni e'lon qilib berishga taklif qilaylik. Aqtur bilikim deydi. Shuni bir anglab baqala. Oqtur bilkim, oqtur yarey, yardan talim yo'qtur. Oqtur bilkim, oqtur yarey, yardan talim yo'qtur. Yardan talim bo'lsa yarey, ölsem armenim yo'qtur. Yardan talim bo'lsa yarey, ölsem armenim yo'qtur. Oqtur bilkim, oqtur yarey, bilsang yurgin
Aktur bilkim, aktur yarey. Bilsen yürgüm paktur. Işkın ne bana saldı yarey. Bu derdimge dava yoktur. Işkın ne bana saldı yarey. Bu derdimge dava yoktur. Ayağımda madarım yok yarey. El bilen bana almayma. Ayağımda madarım yok yarey. El bilen bana almayma. Ezeldim telim şunda yarey. Men kimden yamallayma. Ezeldim telim şunda yarey. Men kimden yamallayma. Tabiiylik ve saplıqni asas qilib ishlangan kozor mahsulotlari har millat iste'molchilar tarafidan tabiatdan kelgan sovg'a deb ta'riflangan Xinjiang Payvideo savdo-cheklik shirkati Mayırlarga omad tilaydi. 这个歌本身呢，时间也是很长的一个年代很长的一个民歌啊。它的歌词呢，抒情的成分啊，抒情成分还是比较强的，有自己的一种风格，可是呢，它的感情还没到火候。再能够放开一点就好。啊。 Yaxshimisiz ustozlar. Ismim Erpon Nabiy, o'zim G'o'ljinal Qunayevdan keldim. Devam. Nima ish qildigan degandek. Men shu Nayada kechlik klubda Ha, mashinami bilgimiz bor. Menga qilay, ha? Qag'allarga gap qilish o'rgangan ekansiz. Jim tursin fikr qilish. Bu enim yaxshi aytdi bu naqshini. Güzel aytdi. Elining naqshilariningki shu puroq hissiyot tuyg'ulari menimcha yaxshi ifodasini topdi bu enimniki. Ovozim ochiq, yo'riq, ravon, mangda masala yo'q. Endi meningki o'quvchilarim sal ko'p bo'lib qolib, yanami yaxshi bir tanlash fursatlarini mahrum qolmay degan bir ish bilan sal saqlab qoldim enim. Başka o'qituvchilarningki o'rilishini kutib. Ammo qarsam hech kim o'rilmagan ekan, bundoq yaxshi ijroga bir o'qituvchining aylanmay sizning sahnadan tushib ketishingizga ana kasbiy axloq nuqtasidan aning qarab turolmayli o'rildim. Başka gap yo'q. Mening gruppam kelishingizni qizg'in qarshiladim. Yoshlardagi jasorat va olg'a intilish ro'yi qimmatdir. Jismidan jushqunliq yilinjab turgan Mayır Erpon Nabiyni Abdat muallimning Toshqin gruppasiga tanlanganligi bilan tabriklaymiz. Keyingi bosqichlarda ustozimizning yetaklashida yanada zo'r natijalarni sizdan kutamiz. Ama yaxshiroq bir ish bosqichi tavsiya qilsam. Vay, ta'limlarda ishlaysan. Mana bu Yangi shirkatininki Sertan Alga ish bosqichi. Sen 2 navbatda kelmay ta'limga birni ishlatadi adash. Sertan Alga tish pastasi qatorliq patentliq oliy mahsulotlar bilan olqishga erishgan Xinjiang Yangi Nur biopantexnika cheklik shirkati Mayırlarga omad tilaydi.
Şu Ayşegül'ne ilan işlerine xeyli ipi vaki edip yana bir narsa ilan qilib bersin demekçi. Bir şey de Ay的故事。大家好，我是苏比爱你们，我来自库尔勒。Ekran altındaki köpçülük yaxşımısızlar. Mening ismim Subi Nuranvar. Men Koruldan keldim. Aldığınqı yılı Ali bilim yurtlarının biri hesaplanğan Beyjing şəhərində özümün ali məktəb oxuş həyatımni tamamlab, hazır Beyjingdə balla maarif kəsbi bilan şoğullanadım. Mən kiçikimdən başlap apamның türkisində xalq ahanglarını anlaşını yaxşı görətdim. Mən özümün naqşı tərəfdəki alayidligimni to'liq o'tir maktabga chiqqandan keyin musiqa o'qituvchilarimning tarbiyalashi va shularning qizishi ostida his qildim. Ham shu vaqtlarda maktabdagi cho'ng kichik faoliyatlarga va musobaqalarga qatnashib keldim. Oliy maktab o'qiyotgan vaqtimda nurg'un shahar darajalik, o'lka darajalik musobaqalarga qatnashdim. Bu qatimliq Ipak yo'l sadasi programmasida agarda mumkin bo'lsa 8 kuchlik yoki 4 kuchlik mayorlarning ichiga kirishni xohlayman. Ya no estás más a mi lado, corazón. Y en el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión.
Ekrandagi aziz ko'rmanlar, tabiiylik va safliqni asos qilib ishlangan ko'zir mahsulotlari har millat iste'molchilar tarafidan tabiatdan kelgan sovg'a deb ta'riflangan Xinjiang Pay Video Savdo Cheklik shirkati programmamizning tojdorligini oldi. Bu programmamizni rayonimiz yangi taratqu sohasida ushqandek taraqqiy qilayotgan mazmuni sarxil, e'lonsiz, suzuk filmlar mujassamlangan izdash aptitali alohida talab qilgan. Rayonimiz tavasida tabiiy ichimlik ishlab chiqarish sohasidagi g'ulluq korxona Xinjiang Yashin tibbiy dorigarlik cheklik shirkati programmamiz bilan strategik hamkorlashdi. Bu programmamizni Beijing Tashqin xalqaro pay kontrol guruhi, tashqin yurishlik sog'lomlik mahsulotlari va tartuq yurishlik kolalari alohida qo'lladi. Bu programmamizga Sertan Alga Chipassi qatorliq patentlik oliy mahsulotlar bilan olqishga erishgan Xinjiang Yengnur Bio Pantexnika cheklik shirkati yaqindan yordam bergan. 这个歌本身是这个外国的歌曲，经典唱法。这个一个维吾尔族女孩子唱也是很难得的一种事情。这样外国歌子唱的人不太多，可是呢，她能够出来这个试一下，也是挺令人高兴的事情。各个民族的歌曲尽量能唱，做到比较全面发展，这是对今后艺术事业的繁荣是有好处的。经典唱法也应该有，各种艺术形式，互相交流嘛。对，说不定哪一天，这个维吾尔族的歌曲也可能意大利人可以唱嘛，是吧？4-5 ustoz. 4-5 ustoz diye. Malletcan. Naq maydondagi 5 ustoz va ekran oldidagi ko'rarman do'stlar, yaxshimisizlar? Mening ismim Subinur Anvar, men Korildan keldim. Siz o'zingiz Korilda hozir qanday o'qiyapsiz? Ishlayapsiz? Men oldingi yil Markaziy Millatlar Dasturxoni bitgan Ozarbayjonga xizmat qilyapman. Beijingda xizmat qilyapsiz? Qaysi kasbda hozir? Men Xanzuch Uyg'urcha tarjimonlik kasbida o'qigan. Yaxshi. Men naqshni yomon chiroyli aytdi. Mana bunchalik naqsha bu. Lekin bunday Pek shu yomon ajoyib bir olamdagi butun xiyollarga akilibsiz. Bizni shuncha yaxshi aytdingiz, qarang. Rahmat. Bunda kichik naqshlarni yaxshi aytmoq bek qiyin to'xtaydi taxi. Shunga men bu qizni ajoyib bir sirliq, sehrlik bir ovoz bor qizga deb o'ylab qoldim. Naqma yaxshi ko'radigan bir aytish yo'q. Shundaqki. Ovozda xoslik bor ekan. Rahmat. Endi qarang, mana shu akangiz sizga shu Beijingdan kelibdi shu ukam deb o'rindiq aylandig'inda men xush bo'ldim. Menimcha siz shu akangizning qo'shinida cho'qim o'zingizning rolini to'liq joriy qildira olasiz. Boshqa ma'lumotlarmi shundoq, ammo bu texnik yaqinroq asarroq bo'ldi-ku. Shunga shu siz shu akangiz bilan birga ketib turar joyga borganda ishlaringlarni davomlashtiringlar. Kelar qatimqi sahnada sizning yana chiroyli naqshlaringizni anglashni xohlaymiz. Bulamda. Bo'ldi, rahmat. Ovozi ham jismidan go'zallik balqib turgan bu singlimizning maqsadidan to'limiz oqlandik. Qo'lga keltirgan natijasiga qoyil bo'ldik. Mavlon ustozning yetaklashi sizda natija gullarini po'raklatib ichildira oladi deb o'ylaymiz. Ham umidimizni yerda qo'ymaydiganligingizga ishonamiz. Illiq uyga isil bezak, oltin uzukka yoqut ko'zdek mos keladi. Aziz teningiz, bebaho umringiz, ko'rkam, orambaxish ham sizga xos qilib bezalgan uyingizda texmi qadr qimmatli bo'lsin. Hashamatlik, ozoda va yep-yangi muhitni Xinjiang Gogo Xungla bezakchilik qurilish shirkati sizga beg'ishlag'usi. Uy bezashda men Gogo Xunglani tanladim. Rozi bo'lganligim uchun sizga tavsiya qildim. Gogo Xungla. Men har tong saharni dilkar kiygan holda kutib olaman. Sizga, bizga, millionlarcha qizlar qaddiga shuncha yarashgan dilkar menga shunchalik yarashdi. Dilkarning har bir pasonida o'zgacha madaniyat, har bir nusxasida xos bir latofat bor. Kuylarim xalqimga yoqsa deyman. Xuddi dilkar menga yoqqandek. Dilkarga al havaslanib boqqandek. Dilkar
Özgüç tem. Isil xuruç. Tanlanğan xam material. Mehminimiz üzülmedi. Dasturxonga to'ldi barakat. Hamma to'ldi xushalliqqa. Avamdin sizga rahmat. Tetit qo'la sarkisi bakchi. Dasturxonning zinnati bakchi. Şinjan Eqin Xalqaro savdo cheklanish shirkatidan yangi sovg'at bakchi. Bazaga berip, tartıqni elep, saqlaqanmısın dep tizlikte qaytib, qani işim mehna Allah desem, kola bulam şundak bula, dep bulab həşək uçkende. Eğizini açsınız da bu kapat çıkıdı. Tartık kola. Sertan algıç pastasını bilemsiz. Sertan tish pastasi Sayram ko'lidan avrishga elingan Tianshan sovuq su algisidan ishlangan patent huquqiga ega. Men Mevlan Memtimin. Sertan algıç pastasını her biringlarga tavsiya qilaman. Sertan tishni chimitish uchundir. Her günü kech sahar tong qo'limizda bor Sertan. Sertan sovuq su algıç pastasi. Mening bir orzuyum bor. Buvam momam kunda menga hamroh bo'lib o'ynasa deyman. Qaranglar, sizlarga nima yetib keldik? Dulkan Nobeyji, Kuchingizni tozalashda huzur. Nima yeysiz shu huzur. Kunda bir tal yeysiz, uyquni yaxshilaydi. Zehningizni urg'itadi. Kuchayni yaxshilaydi. Uyquni yaxshilaydi. Yoshlik jilvasi, borgancha yashirsiz. Dilkan Nobeyjing. Taşkın demek vücudumga kuch quvvat. Taşkın derdi sağlamlıqımga medet. Coşkunluk ve işet taşkından başlangıcı. Taşkın aksıl talqalları. İzdash aptitaldagi filmlar ilonsiz suzuk yengilishdi. Vakolatchi bo'lib taqitib kirim qila olasiz. İzdash tarjimoni davlat o'rtaq til yozig'i o'rganishdagi eng unumli detal. 400 mingdan ortiq so'zlik ombir saqlangan. Aqliy iqtidorlik. İzdash kirgizgich qo'laylik va ko'p iqtidorlik. Tarjima iqtidori va cho'lponlarning chiroy ifodasi qo'shilgan. Qiyofatimning yiqimliq bo'lishi uchun ortiq tashamga hech ehtiyojim yo'q. Ammo pokizlik, xushbiroq va uning eltisi bo'lish uchun obrazga mos kelgudek salobat bo'lishi kerak. Salobat davrga mos kelgan bo'lishi kerak. Meningcha erlarga mos keladigan pavidio bo'lishi kerak. Pavidio erlar yurishdiki. Pavidio. Sertan alga tish pastasi qatorliq patentliq oliy mahsulotlari bilan olqishga erishgan Şinjan Yangi Nur biopantexnika cheklanish shirkati mayirlarga omad tilaydi. Esletedi konu nakşiller Yürekteki için muhabbetni Kona bizim Ahadini konu peride Belki hazır konu nakşiller Lekin onu Hamdipini Tanış aha Yıkımlık avaz Kona tanış kona savadaş Kona nakşa Sen kona emez Kona nakşa Acayip heves Kona nakşa Sen kona emez Kona nakşa Acayip heves Esletidi kona nakşiler Yüreklik için muhabbetni
kona dostni kona kuchini halini du kona padida belkim hazır kona naqshinla lekin uni taniyib yeni tonish ahad Qımlıq avaz Kona tonuş konu savaqdaş Kona naqşar Sen kona emes Kona naqşar Acayip heves Kona naqşar Sen kona emes Nakşa acayip heves Kona nakşa Sen kona emes Kona nakşa Acayip heves Kona nakşa Sen kona emes Kona nakşa Acayip heves Güzel. Salam. Hop. Salam mening hayat yo'limdagi san'at yo'limdagi atılıq o'rinda meni yetaklayotgan tarbiyalayotgan sevimli ustoz Abdulla Abdurahim. Salam mening hayat yo'limdagi san'at yo'limdagi har bir qadamga chavaqlarni berayotgan meni bak qadrlik inis ko'rayotgan sevimli to'rt ustoz. Salam bo'lsin. Güzel tatlı sözler bu ya. Hozir naqshideklar. Naqshideklar. Naqshining tatlı tuyg'ulardan chiqmay tursaqlar yana bu güzel sözler bilan taqamma. Ustoz, rahmat. Nimaga kelib qolding deb bir so'rayotganman javob bering. So'raydi. Salam ustoz. Ustozlarning xabarida bor, rejissyorlar guruhining xabarida bor. Men Ipak yo'li meni cho'ng qilgan desam bo'ladi. Birinci, ikinci, üçüncü kararda, aldığınız iki kararda, akısepte, üçüncü kararda, yetekçi okutukçusu Qatarda, İpek yolunda turup hizmeti boğan ben, dördüncü kararda, özümlü hizmet aldıraşlığı bilen, objektif, subjektif meseleler bilen, kilemey qalğan. Bugün 5. karar, per video, İpek yolu sadasıga, dört ustazımızga salam bergeç. Şundaqla bu köp adamlar oylaydı ustaz, nime degen peyzi bu orundukta olturuş, basıdı iken, tallaydı iken, basmaydı iken, tallamaydı iken dep nurgan adam oylaydı lekin körörmenlerge şu eğiz gapni qilgim keladi. Gerçi ben bu orundukta oturup bakmasam mı bu orundukta o'taqanlarning qanchalik kuygunini kech-kechlab anlaganman. Bu orundukta olturuş sizning kasbiy saparingizdan emas, buning oqibatdagi qiyinchiliklar bek ko'p bo'lg'ashqa men Muşu tüsüyümlük töt ustazımga mesela demiş pişanamni iştirip koyup er kişidek nakşı eğite diyen suyumluk ustazım. Aşıyım alımga. Gene Şincan Zayış'tan da çoğun boğan ben Ablat Akam'ınki stüdiyasını kırıp çavatkan peyçilerini körüp oğurlukça anlap çoğun boğan ben. Yani suyumluk ustazımga. Mevlan Akam bizden Mevlan Akam özden tüven bir iki karar. Tüyen ballaga her bir çıkagan esri bizge bir derslik bop turwatıdı. Yani bu akamga rahmat. Sevimlik Aygül Malım biz bir neçe qitim programlarda billa yetekçi okutukçu bolup Aygül Malım bilen uçuruş jarayonida Aygül Malımdan köp bilimlen ağam men. Şoňa muş dört ustazımga bir va'da bergili keldim. Baş ustaz. Men Kerem Abbas iningla muşu 5. karar per video
İpek Yolu sadasida sizlarninki 4 yıllarning gruppasini tanlaganda Kerem ukam shundoq naqshini chiroyli aytib qolmay, gap so'zlari shundoq shirin va go'zal. Eng yaxshi sifat so'zlarni tanlab qiladi odamning diliga yoqadi. Güzel. Endi bu güzel so'zlar shu go'zal qalbdan chiqadi. Bu ukam shunchalik kamtar va kichik bil yaxshi, nihoyatda adab fazilatda shundoq odatimizga, ko'nglimizga yarab kelayotgan kasb natija utuqlardan sirt oila turmush ishlarini ratlik boshqarishdan sirt shu jamiyatdachilikdagi adamgarchiliklarda shundoq o'ziniki yaxshi fazilatlari bilan bizga yaxshi eni bo'lib o'ziniki rolini tegishli rolini joriy qildirib esil yashab kelayotgan fikrlarimiz yaxshi. Bugungi bu naqshini men Abdulla akamninki xush keldingiz programmasida shunga atab yozib aytganida anglagan. Bugungi bu anglashimda yana boshqacha bir huzur, yana boshqacha bir tuyg'ularda shundoq huzurlandim. Yangi naqsh anglagandek anglagan. Yaxshi aytding ukam. So'zlab kelsak gap chiq. Bu o'zimizning o'g'li, o'zimizning balamizga o'xshash. Shunda bir inimizda hamda balamiz davolayli desak, yeshi hamda uningga to'g'ri kelmaydi. Lekin shundan mehrimiz bor. Bir o'zimizning o'g'limizdek shunda ko'rimiz mushu Keremjon yana bir necha bolalar bor. Yomon yaxshi fazilatli cho'ng bo'layotgan, yetishib chiqayotgan ijodlaringlar o'lmasin. Biz suyunyapmiz, faxrlanyapmiz. Bizning yenimizda mushtaq fikrlarimiz bor deb. Pat telefon qilib turdi, ish qilib. Kerak bo'lsa men hozir kechillarimi? Soat 12larda telefonning o'chiqligini qilib qolsa, men bormanmi deb qo'ydi qara. Nima degan zo'r bir xotirjamlik ato qildi odamga bu gaplar. Biz yaxshi ishlarga chaqiramiz seni bunda. Japaliq ishlarga chaqirishimiz kelmaydi. Ustoz, rahmat. Xo'p. Hamda sizning bizga bergan rag'batingga, bolalarga bergan madadlaringga ko'p rahmat uka. Rahmat. Davomli sahnalarda yangi asarlaringni ko'raylik. Rahmat. Murod maqsadlaringga yetkin. Farzanding bilan, ayoling bilan shunday yaxshi bir ijil inoq oilaning bir kartizini sizib bersa davomli bizga ulgu bo'layotsa, o'zing tang yoshlarga mehr muhabbatni oilaga qanday berish to'g'riliq. Hech qachon tatinmay mehr muhabbat berayotganligini bizda o yigitlarimizda bunday dananz juyi deydigan bir gapi bor. Bu xili dananz juyi. Lekin berishga tegishli muhabbatni berganligini hech kim yushimaydi. Bizning hozirgi davrimiz muhabbatni ifodalashga muhtoj. Muhabbatni ko'nglimizga sep qo'yib, men ish qilib men buni yaxshi ko'raman deb qo'yib yuraverganman. Hech kim bilmaydi hozircha. Buni ifodalashimiz kerak-ki. Ondan u mamnun bo'ladi ekan. Shu mush bolalar shu yangi zamonning bolalari ulgu bo'layotdi yoshlarga. Mehr muhabbatni qanday berish va uni qanday ifodalashda hech qanday tatinish yo'q. Sizlar gelsak bo'ldi qarasinglar. Rahmat. To'g'ri. Ustoz Abay degandek sizlarga yordam qilg'ili, oqinglarda turib yordam qilg'ili keldim. Ondan so'ng qatnashayotgan mayirlar ustozlar ne chiqdim deb ketdi. Natija mo'yim. Uningda mo'yim narsa musobaqa jarayoni. Shunga shu qatnashayotgan mayirlarningmi agar xohlasanglar Kerem aka deb menga izlasanglar, men mush ustozlardan maslahat olib sizlarga yordam qilmoqchi. Eng oxirida sizlar bilan bir quchoqlashib sevgi chiqdayman. Rayonimiz yangi taratqu sohasida ushqandek taraqqiy qilayotgan, mazmuni sarxil, e'lonsiz, suzuk filmlar mujassamlangan izdash apitali mayirlarga omad tilaydi. Ayşegül Malim, siz yana bizga bir naqsh e'lon qilib bersangiz. Seni kutarman.
Özün mü yok, sözün mü yok, kettin yar kaya. Yollarınğa telmirdim go, yürekte hicran. Qaysi gülşen, qaysi bağdin, tapdin pinhanca. Yaki seni çillidimu, kökte tulun ay. Qaysi gülşen, qaysi bağdin, tapdin pinhanca. Yaki seni çillidimu, kökte tulun ay. Qayerdi bu kaçanlı kel, seni kütermen. Sana bolgan pak söygümni saklap ötermen. Qayerdi bu kaçanlı kel, seni kütermen. Sana bulgan pak söygümni saklap ötermen. Ruhsarındin gülni xicil, kıllaydı diyormu? Ay yüzünni ayga hemrah kılaydı diyormu? Seyyarlar ara seyli kılaydı diyormu? Ya kimini otka selip kıynaydı diyormu? Seyyarlar ara seyli kılaydı diyormu? Ya kimini otka selip kıynaydı diyormu? Ya kimini otka selip kıynaydı diyormu? Son tam okşmayda. Bulam arkadaş. Buldu. Yaşlanan yan çıkan mineral suyulurken seni işçi vasıtası da pek aldım. Rayonimiz təvəsidə təbii içimlik işləp çıxırış sahəsidəki qo'lluq karxana Şinjan Yaşın Tibbi Doğrugerlik Çeklik Şirketi mayırlarga amet tileydi. Yaxşımısınızlar ustozlar? Men ismim Dilshod İbrahim, Aqsu Avat Najdan keldim. Biz bek sen üçün hoş bulduk. Birinci biz bek hürmetleydiğen bir ustazımızdan, hammamizdan ustazımızdan ijodiy ahangini yeniden yana mush sahnaga qayta bir qatim
Açıqqanan hoş bulduk. Oyladık biz Emincan Yusuf akını ve Emincan Yusuf akını hemen nakşılarını aynı vakitte bütün Şinjan'da şu Emincan Yusuf akının nakşılarının kızgınlığı götürülgen devirlerini bir kur eslep öttüm şahsen ben. Hem de Ayşgül malum ikinci bir hoşallık iş. Sen için urunduk aylandığında biz gayet hoş bulduk. Rahmet ustaz. Ayşgül malımdan kısa bir sözlerden keyin sen bilen muğlu şaylık kini. Seni kütermen bu nakşı mening to'liq o'tirdiki vaqtidagi nayt yaxshi ko'rib aytib жүрген va mushu naqshlar orqali mening mahallada va maktablarda savodlashtirib ma'lumlarim tonigan birdan-bir naqsha. Bek yaxshi ko'rib aytib aytatdim. Hozirmi mushu naqsha bo'lgan muhabbatim o'chmaklik. Men mushu naqshining kuchidan o'rildim. Yana birisi sizmi buni nayt temkin yaxshi aytdingiz. Lekin buning azroq o'zimizni ufpirtirgan bir joylari bor. Masalan, avji. Avji bu unchalik bakmi bir muloyim naqsh emas. Sel boş Muloyim naqsh emas, liriklichida yana azroq o'g'ilbaldachilik bor. Ruxsaringdan kunni hijal qilay dedingmi? Ay yüzünni ayga hemra qilay dedingmi? Seyyarlar ara seyli qilay dedingmi? Ben bunu Oğalbalının meydanı turib aytyaptım. Cho'nqur yeri, bek cho'nqur, kengirlikni talab qilgan naqsha. Lekin agar men sizning mushu naqshini tanlashdan iborat bir naqshining yaxshisini his qilish bir safaringizning yuqoriligini bildim va yaxshi ijro qildingiz. Endi men sizga o'rlashsam, agar siz men kelsangiz buningga abayimqidek kuchni qo'shamiz. Buldu rahmet ustaz. Kiydi bu. Kemen ne yapıyorsun? Şuna malımın gipini ait doğru oldu qara. Özümü men maşını oylagan. Bu ufkamamdı bu yeni ügendi bu nakşını. Bunun nispeten yeni de bu. Bu konu nakşı demeydi bu yeni zamandan buldu. Bu yep yeni bir nakşı. Hem bu nakşıdaki Ayşgül malım degendek. Bunda qılay dedin mi? Bunda qılay dedin mi? Davat edemez mi? Ayşgül malım degen gapni qo'shsang andan ishlatasan bu. Bo'lmasa bunda qilay dedingizmi? Bunda qilay dedingizmi deb. Sizlarga aytgan bo'lsa, unda qilay dillimi deb. Unda bo'lsa, sening yurak buning yurak ketmaydi. Yurak ketmaysa, sen degan batiy. Malmon baxtga ketib yo'qmay kelsan bu. Yıqımlıq avazınızdan yanırğan baxşınızdan qalbimiz lərziga keldi. Ustazlarning mayilliqi sizni emas, bizni şadlandırdı. Ayşgül ustazning talabchanligi bilan sizning tirishchanligingiz qo'shilsa, keyingi bosqichlarda nodir kuylarga tang jo'r bo'lishni xohlaymiz. Özgüç tem. İsil xuruç. Tallanğan xam material. Mehminimiz üzülmedi. Dasturxonga to'ldi barakat. Hamma to'ldi xushalliqqa. Avamdin sizga rahmat. Tetit qo'la sargisi bakchi. Dasturxonning zinnati bakchi. Şinjan Yaqin xalqaro savdo cheklek shirkatidan yangi sovg'at bakchi. İlliq uyga isil bezak, oltin uzuki yoqut ko'zdek mos keladi. Aziz teningiz, bebaho umringiz, ko'rkam, oram baxish ham sizga xos qilib bezalgan uyingizda texmi qadr qimmatli bo'lsin. Hashamatlik, ozoda va yep-yangi muhitni Xinjiang Gogo Xungla bezakchilik qurilish shirkati sizga beg'ishlag'usi. Uy bezashda men Gogo Xunglani tanladim. Rozi bo'lganligim uchun sizga tavsiya qildim. Gogo Xungla. Men har tong saharni dilkar kiygan holda kutib olaman. Sizga, bizga
milyonlarcha qizlar qaddiga shuncha yarashgan Dilkar menga shunchalik yarashdi. Dilkarning har bir fasonida o'zgacha madaniyat, har bir nusxasida xos bir latofat bor. Kuylarim xalqimga yoqsa deyman. Xuddi Dilkar menga yoqqandek, Dilkarga al havaslanib boqqandek. Dilkar. Sertan algıç pastasını bilemsiz. Sertan tish pastasi Sayram ko'lidan avrishga elingan Tianshan sovuq suv algisidan ishlangan patent huquqiga ega. Men Mevlan Memtimin. Sertan algıç pastasını her biringlarga tavsiya qilaman. Sertan tishni chimitish uchundir. Her günü kech sahar tong qo'limizda bor Sertan. Sertan sovuq suv algich pastasi. Taşkın demek vücudumga kuch quvvat. Taşkın derdi sağlamlıkımga medet. Coşkunluk ve işet taşkından başlangıcı. Taşkın aksıl talqalları. Bazaga berip, tartıqni elep, saqlaqanmısın dep tizlikte qaytib. Qani işim mehmonla desem, kola bulam şundaq bular. Dep bo'lib hajab o'chganda. Yig'izni açsınız da bu kapat çıkıdı. Tartık kola. Ajoyib. Pakiz tuyg'u. Pakiz sevgiga intizorman. Tabiat menga pakiz hissiyat ato qiladi. Suv bor joyda pokizlik bor. Tabiatdan kelgan yashin mineral suyi. İzdash aptitaldagi filmlar ilonsiz suzuk yengilishdi. Vakolatchi bo'lib taqitib kirim qila olasiz. İzdash tarjimoni davlat o'rtaq til yoziqi o'rganishdagi eng unumli detal. 400 mingdan ortiq so'zlik ombir saqlangan. Aqliy iqtidorlik. İzdash kirgizgich qo'laylik va ko'p iqtidorlik. Tarjima iqtidori va cho'lponlarning chiroy ifodasi qo'shilgan. Mən Pərizat G'ani. 20 neçə illik ekran hayatımda kino filmlerdeki rollarını şu obraz bulup urullap geldim. Güzellikimni tabiatning tabiiy so'lg'usida sug'urib keldim. Ismimga yaqin bu shabnam tomchilarini Pavidio nom bilan tabiatning so'lg'usi sifatida sizga elib keldim. Gül ustidagi shabnam gül husnini julalandirgusi. Siz gül, men shabnam. O'zimizga hassilab husn qo'shilgan Pavidio bo'lay. Beijing Taşqın Xalqaro Pay Kontrol Guruhi, Taşqın yürüşlük sağlamlıq mahsulotları ve tartuq yürüşlük kolaları mahirlerimizga omad tilaydi. Bizning birinchi darajalik mukofotga erishgan mahirimizni Xinjiang Pavidio Sodichaklik sherikti 120 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartuqlaydi. İkinci darajalik mukofotga erishgan mahirni Xinjiang Belikyar elektron fan texnika sherikti izdash aptitali 100 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartuqlaydi. Üçüncü darajalik mukofotga erishgan mahirimiz bo'lsa Xinjiang Yashing tibbiy dorigarlik cheklik sherikti 80 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartuqlaydi. 4. darajalik mukofotga erishgan mahirimizni Beijing Taşqın Xalqaro Pay Kontrol Guruhi 60 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartuqlaydi. Albatta 5. bo'lgan mahirimizga mukofot buyumlarimiz bor. U bo'lsa 5. darajalik mukofotga erishgan mahirimizni Xinjiang Yingnur Biofan Texnika cheklik sherikti 10 ming yuan qiymatidagi oltin mikrofon bilan tartuqlaydi. Bizning bu mukofot buyumlarimizga erishmo argiz oson emas. Shunlashqa mahirlarimizning mana shu katta imtiyozlarimizga erish uchun davomli tirishchilik ko'rsatishini, o'zining eng yaxshi holatini bu sahnada namoyon qilishini chin ko'nglimizdan umid qilamiz. Әмісі біз нөвәтте Ablat ustozni bir naqshini e'lon qilib berishga taklif qilamiz. Chin so'ygi degan naqshni anglaylikmi? Xo'p. 大家好，我叫 Mardam Mutalifo，我来自奥图市社。yaxshimsizlar ko'pchilik.
Mening ismim bo'lsa Merdan Mutallab, yurtim Atishdan. Uylik ata-onamning, shundaqla xizmatdoshlarimning, do'st birodarlarimningki, shu men tavsiyasi orqali, shundaqla qo'llash orqali Ipekli Sadas programmasiga qatnashdim. Bu qatimki Ipekli Sadas programmasiga qatnashish nishonim bo'lsa, men o'zim yaxshi ko'rgan naqshini aytib, ustozlarning menga bo'lgan bahosini anglab boqmoqchi, shundaqla o'zimningki eng zo'r kuchini chiqarib, oxirgi bosqichga o'stirishman. Yanım aksi son ağrım diken yarim son ağrım diken yarim şi otunda ülep kesen şın ağrım diken yarim şın ağrım diken yarim Laçın konmiğan tirek soyma salmiğan dilek soyma salmiğan dilek
Keyfiyating qanday adaş? Keyfiyat o'tqodash. Abla, o'tda keyfiyating muzdek tartibning ichimliklarine keldim-ku. Zar isinasini kes jumadashmo. Kelar birini o'tlayli. Beijing Taşqın Xalqaro Pay Kontrol Guruhi, Taşqın yürüşlük sağlamlıq məhsullatları və tartuq yürüşlük kolaları mayırlarımızga omad tilaydi.法治的敏感呢，地方特色是非常重的。很多地方都唱，就是呢，每一个地区有每一个地区的有一些这个特色。如果老是看其他的没有转身，他就非常激动，他很着急，自己去把其他老师的都按掉，让他们卷上了。你看。 Suyumli ustozlar, hammangizlarga atishdan kelgan Mardan Mutallibdan o'tliq salom bo'lsin, oliy ehtiromlar. Rahmat. Bilene, hazır vaktimiz. Hazır salom bo'lsin, oliy ehtirom deb. Vuduqib ketdim aka. Bo'pti, mayli qara. Nima to'yg'iliqma u be. Naqshini umda qanday qilamsan o'zing? Men vuduqib ketdim aka bek. Men uzammu onda cho'ng saynilgan musobaqa qatnashim tunji qatim mening putim to'xtamadi aka izchil. Munda qilib turdim, ish qilib yana bir yilni kontrol qilib aytdim hamda. Rahmat hamma. Ko'rdingmi, Aygul muallim degan shu sen to'g'riliq nurg'on xizmat ishab ketdi. Shu yuqortidan mengib seni yo'lingni. Bu mehr muhabbatni ko'rdingmi? Unutqamajma. Bo'ldi. Atışning naqshlari asosiy jihatda mushundoq. Bak mo'nliq, bak chiroyli. Lekin Ablat muallim Mavlon sizlar tadqiq qilayotgan odamlar bilasizlar. Bu doirasi shundaqlar. To'la ohanglarni ashundoq o'zgarish yo'q. Bir bo'lakliklar ashunda bir ohanglar. Shunga bu naqshlarni aytib damal mundaq bu musobaqalarda alayda bir ko'rsatish ta'sirroq naqshlar. Qanday qilganda buni shunda bir ustozlarning yaxshi ko'rishiga, yaxshi anglashiga, ta'sirlanishiga erishkil bo'ldi desa, buni yoki mushu bolamizga o'xshash biroqla shu eng avjidan yuqoriroq o'rinda boshlab, chunki bundan bak yana chiqadigan avjisi yana bo'lmagandan keyin eshadan boshlash kerak ekan, yoki bo'lmasa mana bu bolamizga o'xshash benzolarni boshqacharoq qilib buni nima ayta bu deb o'tasa shu qinqaridan degandek boshlab qissi bo'g'idek tehi Ablat muallim bilan Mavlon muallimga tavsiya qilyotdi qara. Bu ishlar meni yomon ta'sirlantirdi. Biz shuning uchun hamda biz ustozlarimizning ikki ig'izdan san to'g'riliq ukam baholarini olamiz. Xalq naqshlari baribir yana mehr issiqqa gap ketmaydi. Darhol zada mening o'rilishimga majbur bo'ldim. Chunki butun ijod naqshlarniki tegi xalq naqshlari emasmi? Shuningga bu naqshlar menga bakmo yoqdi. Onun ustiga sizning ijro uslubingiz yana kelib mushu rasmiy mush atishliqlar oladigan mush ovoz pardining orqadan keladigan bir rasmiy so'xin bir ovoz bor. Mushu atishninki naqshlarining pardalariga tabiatning o'rnatilgan bir texnik o'xshaydi. Biz endi doğrusa qandaki, lekin baribir tabiiy chiqqanga yanlam yetmaydi ekan. Menga shu puroq, haqiqiy rasmiy yerlik puroqlar bilan menga bek yiqib ketdi. Shunga men o'rildim. Yana birisi turishingiz bir go'zal. Turishingiz bir go'zal shundoq rasmiylik, mardona turishlaringiz bu naqsha sizningki bu naqsha bo'lgan mushu nemingiz pozitsiyangiz, ijroringiz ovozda azroq charchashpa. Bu iniq, ovoz charchashpa. Lekin azroq tamtirash bo'lganda ovoz parda bizga faqat yaxshi xizmat qilib berolmaydi-ku. Udul shu ovoz parda qitib oladi, ovoz pardani ipcho'rsida biz uchun xizmat qilgan elastiklik go'shlaq qotadi. Shuning bilan sizning ovozingizningki
rasmiylik ravon biz uchun xizmat qilish iqtidori kendiga chekindi. Lekin shundaqdimi siz qat'iy niyat kelib hech qanday masala chiqarmay aytdingiz, lekin charchaganlik, putganlik bir hissiyat keldi, ammo boshqa puroq jihatda menga bek shundaq yoqdi. Rahmat. Şuna endi mening gruppam kelsangiz Atuş xalq naqshlarini men o'zim aytamsam yaxshi ko'talayman. Atuşliq ajoyib o'quvchilarim bor. Masalan, Kamil Celil mening o'quvchim, bu Muzaffar Alim mening o'quvchim, Imom Muhammad mening o'quvchim, hozir yana qo'limda ikki atuşliq o'quvchim bor. Shuluma Atuş xalq naqshini beraman, qanday aytishni o'rgatib qo'yaman, lekin o'zim daqiq aytib baxmadim, chunki men atuşliqlardek aytolmasligim mumkinmikin deb. Shuningga atuşliq o'quvchilarga xili to'kban bor deb o'ylayman. Albatta. Bu shunga kelsangiz, mening gruppamga kelsangiz, qarshi olaman va sizga nurg'un imkonlar bor. To'g'ri ijro qilib ketish bilan yetaklash, o'rgatish u ikkisi boshqa gapchi. Sizda nurg'un ilmiy, sistemlik ovoz ilmiga nisbatan to'g'ri bir bilim bor buningda. Shu ilmiy ovoz aytish, ovozni taraqqiy qildirish, ovozni to'g'ri ishlatish yo'llarini yetaklaysiz. Ondan hozirgacha bo'lgan cho'ng bir tajriba bor-da. To'g'ri. Sizning da'vatınız faqat tabiiylik ichidagi atishning o'zgacha bo'lgan puroqlar jihatdagi kamtarlik nuqtasini deyapsiz. Demisizmi, unda bu enim shunday bir o'zi atishdan bo'lg'achqa tabiiy o'zida shakllangan ijro qilish shu bir o'zgacha xoslikqa ega shu atish puroqlarini yaxshi oldi. Muzikami bek o'zgacha ro'ygan uslubi shaklda tankash muzikamani o'zgacha. Adam boshlanishda faqat bu naqshning boshlanishini o'ylab yetmagan bir ahvol ostida shunday bir go'zal bir yaxshi maslash bo'pti deb qaradim. Hop, Aygul Ma'lum. Biz Ayşegül Ma'lum bilan ikkimiz shu ovozni anglablam shunda hayajonlandik. Ayşegül Ma'lum beshida aylandi. Lekin uning keyindan men aylandim. Yuanver. Haqiqa o'zdan bilan aslitamni biz atishga bormasaqmi, atishga borg'izgandeklam his qildingiz-chi bizga. Shu ovozingizdan tusi, masalan, shu shundayniki bihi deymiz, jiplishi, shu rasmiylik atish xalqininki ovoz tusiga xoslam, titrgan ovozlarmi? Balkim bizmi do'rab bo'lolmaymiz uni. Shu atishniki tuproq, muhit, sening o'sib yetilish, shular bilan munosabatli bo'lishi mumkin o tuproqniki. Injiri, uzumi qo'shilib ashunda havo tuproq klimat, havo klimatlidan ta'sir bo'ldi. Sizda vatgan titrash shundoq yaxshi o'rinlab berdingiz. Shunga hayajonlanib ketib, bu ishga akamni o'rlamdi kelsam, hech o'rilmaydi. Shu mushtoq qilib ichga kirib ketibdi. Bakam naqshimiz tuyab kelsam-da, voy isid, voy aplat aqamson deb. Shuningga naqshisi tutib ketgan o'xshaydi buning. Menikini besvetda qirami o'rilmaganda. Men rozi juman ekan. Rozi. Unda olsa tanlashni sen bir tugdim ya işte razı. Belem bo'ldi. Ma'lumlarga ait yaxshi baho berdi qara. Dunyoda hamda mush yeshingda necha yosh kidan? 29 yosh kirdim ekan. Yosh ekan bu taqa. Yosh ekan. O'qish bitagandan keyin praktik qilib tijorat qilgan bo'ldim. Andan bizningki do'st birodarlarimizning mayli jutilda o bu taklif qilgan bo'ldi, to'yni naqsh etdim. Shunday qilib tirishib qilib naqsh kasbini yaxshi ko'raman men buni. Hozirmi aytyotamsa to'yladi? Aytman men bek yaxshi ko'raman-ku bu naqsh kasbini. Meningki mushtab uyda men bir o'g'il, ikki ocham, bir singlim, onam, dadam qarab o'tiraqliq menga javob 10 qitim ish bo'lib bo'ldi beshinda. Qayda bo'ldi bolam? Qayda chiqdingmi? Qayda natija qozondingmi deb o'zim ansirdim men bunda cho'ng sahna chiqib beqim tunji ketishim meni. Chiqib baqa emas men bunda sen. Oduqdan hozir og'zim gapim kelmadi to'g'ri. Amaliyotda mayli ishim Vachir sarab turibman. Men amaliyot bir shirkatning setish bo'limi xodimiman men. Men sahna men sotgan narsa bo'lgan ekan. Oduqtirib etdim. Agar sotgan bir narsa bo'lsa-chi, naqshani bir so'tlashma qilmayman ya. Og'zi qaymoqdek echilib ketadi-da, bir narsa sotgan. Chaq-chaq.
Hadi güzel buldu lekin naqsha. Öydekilerge yetsin bu nayta çıraylık etildi naqsha. Menem de ondan buldu. Unda olsa, valla, vaqtımı bir yer berip kaptı. Şuna, hem de mavi inim yani davamlılık sizlere tağı karamtını gösteren fırsat var. Tüvendik senelerde, ikinci, üçüncü basqışlarda, hem de qandaq işleri var tağı bunun biz görürüz. Şuna, keyin yana davamlılık sözlü şeyle, keyin yana ügün şeyle, hazır, muşu merdan inimge biz tallaş özü pırstını bireylik, töt ustazdan birini tallap, özünün kesbi, ügünüş hayatını başlagay. Şunu üçün senin en ahırgı tallaşın, Sizce bu mahirimiz qaysı ustazına tallaydı? Qiziqsınız, diqqatiniz kelar haftadagi Video Ipek Gülü Sadası programımızda bo'lsin. Hoş avazla seynası, ipek yolu sadası, ipek yolu sadası, söygünün yok çiğrası. Hoş avazla seynası, ipek yolu sadası. İpek yolu sadası, söygünün yok çiğrası. Hoş avazlar seynası, ipek yolu sadası. İpek yolu sadası, söygünüm yok sigrası. Hoş avazlar seynası, ipek yolu sadası. Hoş avaz Gümüş bağlar çok iyisi, nur kaydı yüreğe. Büyük karvan varisi, aman yeter ileke. Büyük karvan varisi, aman yeter ileke. İpek yolu sadası, söygünün yok çiğrası. Hoş avazla seynası, ipek yolu sadası. İpek yolu sadası, söygünün yok çiğrası. Hoş avazla seynası, ipek yolu sadası.